Maneviyat şarq xalqlariga xos bo'lgan azal-azaldan qadriyat sifatida shakllanib kelgan tushunchalarimiz va qarashlarimiz mahsulidir. Oilada tarbiya, ota-onaga hurmat, ustoz qadri, mehr-oqibat, xayr-saxovat kabi jamiyatda yozilmagan qoidalar maneviyatning o'zaklaridir. Bu o'zaklarni asrab qolish va yoshlarimizni ota-bobolarimizga munosib voris sifatida tarbiyalashda yosh avlod ongiga ta'sir qiluvchi ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarning ahamiyati beqiyos albatta. Maktab bu saodat maskani, u bizning inson sifatida kamol topishimiz, hayotni anglashimiz, shaxs sifatida shakllanishimiz, tafakkurimiz rivojlanishi, porloq istiqbol sari qo'yilgan ilk qadamlarimiz manzili. Har birimiz hayotimizning eng muhim va hayajonli daqiqalari sifatida yodimizda qolgan maktabga ilk qadamlarimiz, birinchi ustoz, birinchi sinfdosh, partadosh do'stimizni iliq xotiralar bilan yodga olamiz. Bu bolakaylar ham yillar o'tib mana shu onlarni hayajon bilan eslashadi. Qo'llaridan tutib harf yozdirgan mehribon qo'llar, harf tanitgan samimiy chehra birinchi ustozni minnatdorchilik bilan yodga olishadi. Ayniqsa, maktabda katta tayyorgarlik bilan o'tkaziladigan turli ma'rifiy tadbirlar bolajonlar ta'lim-tarbiyasida qo'shimcha omil sifatida muhimdir. Buxoro shahridagi 35-chi umumta'lim maktabining 1-sinf o'quvchilari bugun birinchi ma'rifiy tadbirni tashkil etishdi. Sinf rahbari Rajabova Muhiba Bakayevna rahbarligida tafakkur gulshaniga sayohat qilishdi. Ma'naviyat qudratli kuch, u xalqning ertasi, buguni va kelajagini belgilab beruvchi, fuqarolarning o'zaro munosabatlariga bevosita ta'sir etuvchi omil. Ma'naviy hayot o'zida vatanparvarlik, o'zaro hurmat, mehr-oqibat, saxovat kabi insoniy tuyg'ularda namoyon bo'ladi. Tadbirda bolajonlar kitobni sevish, tabiatni asrab-avaylash, ota-onaga hurmat, ustozlarga ehtirom mavzularida ajoyib chiqishlar tayyorlab, ota-onalari va mehmonlarni xursand qilishdi. Tafakkur olamga ilk qadam deb nomlangan tadbirni tashkil qilgan har bir ota-ona farzandining kelajakda komil inson bo'lishini istaydi. Albatta, komillik ta'limdan, tarbiyadan boshlanadi. Bugun jajji bolaponlarimiz maktabda yod olgan tinchlik haqidagi, muhabbat haqidagi, do'stlik haqidagi g'oyalarni keng yoritdilar. Buni albatta ular albatta bugun yozishni, o'qishni biladilar. Buning zamirida ustozlarning mehnati albatta beqiyosda. Bayram tadbiridan shuningdek vatanni, ustozlarni madh etgan she'r va qo'shiqlar, raqslar, maqollar, ibratli so'zlar ham o'rin egalladi.